Masalan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga Abdulloh ibn Zayd roziyallohu anhu, "Ya Rasululloh, tushimda bir odam kelib menga ozonni o'rgatdi" dedi. Bilasizlar, mashhur qissa, masjid bitganidan keyin Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning Masjidi Nabaviyasini qurib bo'lishganidan keyin odamlarni masjidga qanday chaqiramiz degan masala o'rtaga tashlandi. Biri o't yoqaylik dedi, biri qo'ng'iroq chalaylik dedi. Xullas, qo'ng'iroq olib kelinglar dedi payg'ambarimiz. Namoz vaqti bo'lganda qo'ng'iroq chalib chaqiramiz. Shunda sahobalardan Abdulloh ibn Zayd Ansoriy roziyallohu anhu tushida bir odam keldi, ozonni o'rgatdi. Rasulullohga kelib mana shu tushni aytib berganida, bu yaxshi narsani ko'ribsiz. Siz o'rgangan narsani Bilolga o'rgating. Huwa anda minka sautan. Chunki Bilolning ovozi siznikidan balandroq, siznikidan yoqimliroq dedi. Demak, yoqimlik ovozga, yoqimlik insonni qulog'iga yoqadigan ovozni shariatimiz man qilmaydi. Go'zal narsaga shariatimizda to'sqinlik yo'q. Agar boringki ana shu g'inosini, musiqasini ham ma'nosi Allohni ulug'lash bo'lsa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni madh qilish bo'ladigan bo'lsa, pokiza narsaga targ'ib qilinsa, bu muboh. Ammo hammasi emas. Hammasi emas. Ammo bu kuy musiqada fahsh kuylansa, avrat deb sanaladigan holatda ayollarning ovozi kuylansa, ayollarni go'zalliklari kuylansa, Allohdan uzoqlashtiradigan bo'lsa, bu musiqani biz halol deya olmaymiz. Vallohi yer yuzidagi hamma qo'shiqchilar yig'ilib, eng zo'r shu bastakorlar yig'ilib, eng zo'r deb bir kuyni bastalashsin, bir qo'shiqni bir yozishsin va ijro qilsin. Eng zo'r hofiz aytsin yana buni. Eng zo'r aranjirovkasi bilan, eng zo'r klip oladiganlar olsin. Bu musiqadan olinadigan huzur bilan Qur'on tilovatida, Qur'on eshitgan paytda topiladigan huzurni taqqoslab bo'lmaydi, birodarlar. Musulmon odamga Qur'on o'zi kifoya qiladi. Bilasizmi, har yili yangi qorilar chiqadi. Eshitsiz avvalgisidan shiringa o'xshaveradi. Har bittasini o'zini bir hidi bor, rangi bor, ta'mi bor. Musulmon odamga Qur'onni o'zi kifoya qiladi. Bandalarni kuylayotgan musiqasida nima bor, birodarlar? Odamni madhi, odamni ulug'lash bor. Ayolmidi yoki otasimidi, onasimidi? Ammo birodarlar, musulmon odam Qur'on tilovat qilayotganda kimni ulug'laydi? Robbisini ulug'laydi. Musulmon odamni Qur'on tilovat qilishligi ibodat. Qur'on tilovat qilganda insonni qulog'i huzurlanadi, jasadi huzurlanadi, qalbi huzurlanadi. Birodarlar, shifo degan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Qur'onni. Xo'p, musiqani hammasi halol emas ekan, hammasi harom emas ekan. Bir odam namozga yiqilgan, haromdan uzoq bo'ldi, namozini o'qib yuradi, ibodatga kirishdi, qarasa musiqani bu eshitayotgan turlari, bu o'zi eshitayotgan musiqani ko'pchiligi harom ekan. Avvalida uni tark qilishligi qiyin bo'ladi. Bekitib eshitib yuradi burchaklarda. Telefonni burchaklarga qo'yib qo'yadi, biroq ko'rib qolmasin deb. Avvaliga eshitib yuradi, keyin vaqt o'tadida o'zi xohlamay qoladi eshitishni. Nima sabab bo'ldi? Nima o'zgardi? O'zgargan narsa uni iymoni yuksaldi. Iymoni yuksaldi. Bu narsa o'z-o'zidan uni qalbiga yoqmay qoldi. Birodarlar, odamlar bo'ladi. Bir gunohni qilmaydi. O'zi xohlaydi. Nafsi xohlaydi, lekin qilmaydi. Yana bir odam bo'ladi, gunohni qilmaydi, yomon ko'rib turib qilmaydi. Tushunarlimi? Hali ham shunga o'xshagan shariatimizda man qilingan musiqaga.